Assalomu alaykum dostlar, kanalimizga xush kelibsiz. Siz bilan Abduhalim Bro. Albatta obuna bo'ling va bizni kuzatishni davom eting. Hozirgi paytda ijtimoiy tarmoqlarda aylanayotgan mojaro haligacha tugamadi. Sardor gangster Aziz Shuhrat Musayev janjal avjida. Sardor gangster 10 qiz ko'rmoqchiman dedi. Abduhalim Bro barcha videolarni bir joyga jamladi. Albatta obuna bo'lishni unutmang. Mana Shuhrat Musayev ham keldilar. Assalomu alaykum, brat. Zo'msiz, charchamayapsizmi? Tan joyingiz sog'mi? Charchamayapman. Bu internetlarda har xil gap-so'zlar tarqalib yuribdi. Eshitdingizmi, xabaringiz bormi? O gap-so'zlar tarqalaveradigan narsa. Bu Sardor bor-ku TikToker. Aziz bilan kelasiz. Aha, Jasmine Trans sinisini aytyapsan-da? Da, shu. Sizga aytdiki, birga bir chiqasanmi men bilan? Siz bularga atrit qilmadingiz. O'shanga qo'rqotdimi deb o'ylayapti xalq. Yo, bo'ldi. Qarsmi birga bir? Yo, birga bir chiqmayman. 3-ga 1 chiqaman. Kim? Sardor, Aziz, Jasmine Trans sovib olishadi. Ha. Toshkentga uchib keladi. Aeroportda shunday kelgandan keyin mana bunday qilaman. Bagajni ochamiz. Bagajni ochgandan keyin mana sidenani bitta yotqizamiz. Aha. Ichiga taxlaymiz. Aha. Keyin yopib, sekin musurkaga olib boramiz. Nimaga musurkaga? Aktagonga erkak sportsmen bo'lib chiqadi. Musurni musurkaning yonida keltirish kerak. Bo'lmasa siz aktagonda urushmaysiz, ko'cha tomonlama Leboy bilan gaplashmoqchisiz. Gaplashamiz. Qadirdonlar, xullas, like bosib Sardorga jo'natib qo'yinglar shu videoni. Tezroq O'zbekistonga kelsin. Shuhrat aka tayyorman deyaptilar. Leboy bay. Shuhrat Musayev kelgan kundan u qulaman, kelgan kundan bu qulaman. O'zim moshnalarimda. Bu yer moshnalarni ko'rsatib, mana men Amirxon bilan tivar oldiga borib olib, birpasda ko'tiyalaydi qiyapti. Mana musurni ham urib chiqaraman mana Amirxonni. Yo'q deyam. Shuhrat Musayev men o'zim oldizga borib mazizni qochiraman. Ishonavering. Moshnalaringizni maqtab meni o'zicha kim deyasan oldingiz. Siz o'zicha o'rzakonmisiz siz bilyapti. 3 uraman baribir o'ziga kelmaysiz. 3 tamom bilan. Buni hezali Amirxon o'shagina bir pasta borib olib Shuhrat dada, Shuhrat dada sizga az bilan savdo tashlayapti dadajon. Dadajon deb turib olib Shuhrat Musayev. Musirkada uraman. Ey, musurkada musurlar urushadi. Biz oliy martabali inson. Biz oktagonda solishamiz kerak bo'lsa, duxujisi oktagonga tayyorgarlik qiling. Bunaqa o'tirib bilan yeb yotormasdan turishingizni qarang bilan. Bir qop un o'p bo'psiz. Tayyorgarlik qilinglar do'stlar. Yetkizib qo'yla Shuhrat Musayev. Zo'r bo'lsa oktagonda gaplashamiz. Siz ham bitta narsani sezyapsizmi? Yoki faqat men shunaqa o'ylayapmanmi? Xuddi bularning mojarolari, janjallari oldindan rejalashtirilganga o'xshaydi. Bular shunchaki hype qilish uchun bu ishlarni qilayotganga o'xshaydi. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Haqiqatan ham shunaqami yoki yo'qmi? Kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. O'rtoqlar, ani kanister degani urushaman, purshaman deyapti. Ishonmanglar, u urushmaydi. U faqat kechirim so'raydi. Xo'p, o'rtoqlar, nastoyachiy mujiklarimiz uchun biratlar. O'rtoqlar, Flashmob e'lon qilaman. O'zbekiston Respublikasining hududida TikTok platformasi yopilishini talab qilaman. Va TikTok Bigalife platformalarida isqirtlik qilib, millatni sharmanda qilayotgan, yoshlarni ongini zaharlayotgan, fahsh ishlar bilan shug'ullanayotgan insonlarga nisbatan chora-tadbirlari ko'rilishini talab qilaman. Bigalife va TikTok yopilsin. Xuddi shunaqa videolar chiqarib, mana atmetga qilib qo'yamiz o'rtoqlar. Biz kelajagimiz va farzandlarimiz uchun o'zimiz harakat qilmasak, birov harakat qilgisi kelmayapti. Hamma aybi bor. Bitta aybini topib olib, gapiraversak, bilan g'ibatchidan farqimiz qolmaydi. Erkak bilan erkak g'ibat qilmasligi bilan yetdi. Men gapirmayman, birodar, hech kim yo'q, vaqtim. Boshida bir eshitdimda, shu videoni bir ko'rdimda, bir xafa bo'ldimda, keyin bitta narsa xayolimga keldi. Meni o'zim juda katta xato qilganman-da. Odamzod xato qiladi deb o'zimga keyin aytganman. Shundan keyin xafa bo'lmaganman. Qarang, bunday bo'ldi-da, qarang. Shunda xayolimga bir to'g'risini aytsam, birinchi bitta ona haromi qizcham keldi. Bitta shunday onasini emsa, uni gapi menga og'ir botdi.
Keyin yana bitta o'zimni hayotimda bo'lgan og'ir narsa o'zimni yaqinim shuyishdi qilgan. O'zimni jigarim shuyishdi qilgan, o'zimni jigarim qondoshim shuyishdi qilgan. Xotinini gapiga kirib onasini ko'chaga haydab yuborgan aka. O'zini onasini, radnoy o'zini onasini uy joyidan mahrum qilib ko'chaga haydab yuborgan aka. Tushundingizmi? Men o'sha narsalar kallamga keldi-da, bilyapti dedim. Keyin bonagi qizni mana bu yerda pastda bitta yozyapti, tindirma, seni qizing TikToker bo'lsin, seni qizing ham chalab bo'lsin, seni qizing ham onasiga shunday sakrasin, shunday yurdi. Keyin naqoy menga unaqa qiz kerak emas, duvardim menga. Jahlim chiqib ketdi, emotsiya deb tushundingizmi? Unda men hech qanday bir birovi qizi yo birovi oilasi, birovi xotini yo birovi nimasiga gapirganim yo'q. Men o'zimdan kelib chiqib jahlda gapirib yubordim aka. Endi menga eng qiziq joyi odamlarga nima qizig'i bor ekan? U gangster o'zini fikrini bildirsa odamlarga. Yerda yo'q, kesib qoldim. Bu yetib qoldimi? Men nasib bo'lsa uylansam, xudo shukrlarga qarasa 10 ta qiz bermaydi, aka umri bilan bergan bo'lsin, ey. Ne qizligi rosa mehribon bo'ladi. Ha, ey, men misolda, ey, men o'zimda ham jiyanlarim bor, narsa bor, ko'rib yuribman. Misolda odam o'ziga bog'liq. Prosta men bilib xayolimga ulamas, boshqa bir harom narsa keldi xayolimga, hech narsa ko'zimga ko'rinmay qoldi o'sha payt, aka. Men mana hammamiz erkakmiz, mana 6000 kishi turibdi, men mujikman, mana Alloh guvoh. Agar qizim bo'lsa Sardordan yigitga berardim. Bu insonni hayotda taniganman, bu platformada, bu aktyorstvosi, bu o'shani ismini anov. Agar konkretna mujik bo'lsanglar, mana hozir Amerikada misol uchun suv toshib, qancha-qancha musulmon birodarlarimiz suvda ona bo'lyapti. O'shani tema qilinglar. Mana benzin qaranglar, benzin 10000 so'm mana. O'shani tema qilinglar. Tema kerak emas o'zi, hech kimda hech kimda. Assalomu alaykum. Aka, assalomu alaykum aka. Sardor yaxshimisan? Zo'r aka, xudoga shukr, o'zingiz yaxshimisiz? Qayerdan deganda ko'tarildim ay tepaga. Na, men aka, bizga chiqqanim ana o'tgan kunda ikkovimiz boruvdik-ku, bilasanmi, ertalab. Qayerga? Ay, yaxshi kelgandan keyin. Bizni olib ketdik, chaqirib, bilasanmi, yarim soat uxlar uxlamas. O'shani gapirib chiqsam, anov ziyoni tegib qolmaydimi deb o'shanga anov qildim. Agar qilsang, o'sha opani birinchi topishimiz kerak, o'sha uysiz opani qarab bitta yordam qilsa, lekin bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Men borib anov qilib bersam, o'sha opa anov qiladi, gaplashib. Tanimayman. O'zing ham anov qilarding, erinmay borib keladim. Senga og'irlik qilmaydimi yana Qashqadaryoga chiqqanda? Yo'q. San uchun yerda ubitiga ham boraman. Men dushikni yurakdan aytaman. Bechora. Davay desang, shunday gapiraman, o'shani qanday bo'lgan, nima bo'lganini ertalabdan to o'sha qaytganimizcha hammasini aytib beraman, konkretman. Davay desang, bizdan bir 50 km yo'q, bir 40 km uzoqlikda bir mahalla bor. Nomi nima edi borgan joy? Payzobodmi? Anovmi degan? Anovi nima edi? Payzobodmi, xullas shunaqa degan joy bor. Bor, ko'rdi ko'zimizni, bir onaxon, hali nima anosi yo'q. Bitta shunday bo'lsin. Men kichkina, bir sutkina yerda daraxt bor-da, eskigina bo'lib bizam qovg'ilib turadigan katta xonada, katta xonada. Hech kimi yo'q u. Shunga misol yordam qilaylik deyapti-da bu. Anonsi nogironda, mana nogiron farzandi bor. Uyida qaraydi. Misol uchun bu. Yo, men hammasini aytaman deyapman-da, Sardor konkretna. Kim bizadi olib ketdi, kim kutib oldi, kimlar bilan gaplashdik. O'shani hammasini konkretna. Misol o'zing bir ano qilib, ukam bilan gaplash, endi biz O'zbekistonda emas-ku. Bilaman, bu ukang o'sha Elyonlarni mana o'qildim. Bo'lib bitta gaplash o'sha fazlimi? Yo'q, Payzobodmi? Payzobodmi nomi? Saroymi? Shunaqa joyda, o'sha o'rtalar bor. Uchastkoviga o'qilaman, uchastkoviga chiqaman. Ha, bor. Uchastkovi bor-ku. Qaysi rayonda? Qarshida. Qarshi tuman, aka, Qarshi tuman. Qarshi tuman. Ya kandış. Ya karıştırma.